Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Hozir Shayxontohur tumani Ipechli mahallasida to'rt xonali kvartiramiz chiqdi. Bu ko'rayotgan joyli hol bilan bo'lsa 5 xona. Bu hol ham kak bitta xona hisobida bo'ldi, chunki har kuni o'tiradigan xona bu. 140 kvadrat novostroykada bu kiruvrish vhodnoy eshigimiz 3-chi qavatda joylashgan. Kirishimiz bilan o'ng qo'limizda bitta oshxona ko'rayotganingizdek bemalol ovqat tayyorlab ovqatlanib o'tiradigan joy bor, ya'ni jihozlar qo'yilganda ko'rasizlar bemalol ovqatlanib o'tiradigan joy bor. Keyin undan tashqari bu yerda xol ham bor, xolda ham bemalol ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysa bo'ladi. Keyingi xonamiz bo'lsa bu bitta zal. Ko'rayotganingizdek bitta mana shunaqa katta zal. Keyin kirishimiz bilan shunda chap qo'limizda общий санузел joylashgan bu yerda. Общий санузел bo'ldi mana vannasi bilan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu yerda yana bitta katta spalnyamiz. Bu spalnyamizani ichida o'zini garderobni xonasi bor. Ko'rayotganingizdek bitta katta mana shunaqa spalnya va ichida bitta garderobni xonasi bor bo'ldi. Keyingi xonamiz bo'lsa bu bolalar uchun bitta xona. Bolalar uchun xona va yana bitta bu yerda spalnyamiz bu roditelskaya spalnya o'zini ichida sanuzeli bilan bo'ldi. Bitta mana ko'rayotganingizdek bitta mana shunaqa katta spalnyamiz o'zini ichida sanuzeli bilan. Hozir sanuzelini ham ko'rsatib o'taman. Katta sanuzel ko'rasizda joy bemalol keng, kirmoshini qo'yilgan, umumanlik unitazlar bo'lgan joy keng bo'ldi. Real Estate Murod bu obyektni biz reklama qilverdik, reklama asosida joy egalaridan telefon nomerlarini yozib qo'yaman, telefon qilib bemalol to'liq ma'lumot to'g'risizlar.